Dinamo haddan tashqari himoyaga e'tibor qaratdi. Jamshidlar qanotda zo'r harakat qilishdi va mana bu pas ham qordan esa navbatdagi hujum. Bosh bilan yo'llangan zarba 2-0. Tomo Tobatadze. Navbahorning ikkinchi goli muallifkan nazarimda, chunki Yo'ldoshov orqaroqda qolib ketgandi. Joel Kojo Superligada o'zining libosdan tortdi. Komil Sharofiddinov qarorni qabul qildi va penalti. Toma o'ng oyoqdagi zarba, darvozabon yo'nalishni topdi lekin qaytara olmayapti. 3-1. Toma Tabatadze pastki burchakka to'pni yo'lladi. Darvoza